Spark ishqibozlariga arzon narxda Spark topib berdik. Ro'za Ramazonda oxirgi juma ayyomlari bilan hammalarni tabriklayman. Mashinani narxi arzon narxda. Video tomosha qilib turing, sizga bitta обзор ni qilib o'tib ketamiz. Sparkimiz 2015-yil deyapti. Holat haqiqatdan zo'r. Mashinamiz 3 ta detalda краска si bor deyapti. Lekin deyapti, ichiga o'tmagan, tashqi bo'lgan deyapti. Mashinamizni orqasida temir metallari bor. Mashinamiz salonlariga keladigan bo'lsak, чехол i bor, полик i bor. Mashinamiz holati haqiqatdan zo'r. Torpedalariga ham bunaqa чехол lar qadab qo'yibdilar. Mashinamiz yurgani 164 ming deyapti. Mashinamiz haqiqatdan salonlari идеальный holatda, orqasida temir metallar bor. Mashinamizni ABS larigacha, konditsionerlarigacha bor. Ertaga yoz kelyapti. Тонировка ni tortib, konditsionerni yozib, maza qilib yuraverasiz. Eng qiziqarli holati narxi, to'g'rimi? Narxiga keladigan bo'lsa, narxini 5900 dedi. Aka, bosh qotirmay, mani obunachilarimga 5400 ga berasiz desam, uka jicha bicha foydalanmay qolaman-da dedi. Aka dedim, bo'pti dedim. Bo'ladigan narxi 5,5 ga dedim. Mana obunachilarga berasan, bo'ldi uka. Pastda telefon nomer qoldiraman, aloqaga chiqsa, xuddi shunaqa 3-pozitsiya, konditsioneri bor, Spark olaman degan do'stlarga tashlab beringlar. Obuna bo'lish esdan chiqmasa, narxi haqiqatdan arzon bo'lsa, kommentariyalarga o'z fikrlaringni qoldirib ketinglar. Sog' bo'linglar.